o'n birinchi noyabr mamlakatimizda kasaba uyushmalari xodimlari kuni deb e'lon qilingan va nishonlanib kelinadi viloyatda ikki ming uch yuz o'ttiz yettita boshlang'ich kasaba uyushma tashkilotlari mavjud bo'lib ularda uch yuz ellik to'qqiz ming to'qqiz yuz oltmish nafar kasaba uyushma a'zolari birlashgan joriy yilning to'qqiz oyi davomida olti yuz yetmish oltita korxona va tashkilotlarning o'n to'rt ming olti yuz ellik uch nafar xodimlari kasaba uyushmasiga jalb etilgan bugun o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi viloyat kengashida tashkil etilgan brifingda bu haqda to'liq ma'lumot berib joylarda esa sana munosabati bilan turli tadbirlar tashkillashtirilmoqda hozirda kasaba uyushmalari tizimi 34 mingdan ortiq boshlang'ich tashkilotlarni o'z ichiga oladi sohada 6700 dan ziyod xodim 300 mingga e yaqin faollar xizmat qilyapti umuman o'zbekiston kasaba uyushmalari o'z safida 5,5 milliondan ziyod xodimlarni birlashtirgan eng yirik jamoat tashkiloti hisoblanadi viloyatda 2337 ta boshlang'ich kasaba uyushma tashkilotlari mavjud bo'lib ularda 359960 nafar kasaba uyushma a'zolari birlashgan ular, ular orasida fan va ta'lim sohasi vakillari ham bor viloyat ta'lim va fan kasaba uyushmalari tomonidan tashkil etilgan uch avlod uchrashuvi tadbiriga sohada uzoq yillar mehnat qilgan faxriy ustozlar va bugun kasb sirlarini puxta egallayotgan yosh o'qituvchilar taklif qilindilar bilamizki kasaba uyushmalari mehnatkashlarni xalqimizni suyanch va tayanch tashkilot degan ibora ishlatiladi daraqt mana kichikmi kattami mə, qayerda mehnat jamoasi bo'lsa o'sha yerda kasaba uyushmalari tashkil etiladi kasaba uyushmalarini bosh g'oyasi mana shu mehnatkashlarga qulay ish sharoitini yaratish ularni mehnatini muhofaza qilish ularga huquqiy maslahatlar berish mana shunday ularni sog'liklari haqida o'ylash masalalari bilan doimiy shug'ullanib xalqni hurmatiga e'tiborga sazovor bo'lib keladigan tashkilot uchrashuvda so'z olgan faxriy o'qituvchilar o'z hayotiy tajribalari bilan o'rtoqlashib so'nggi yillarda ta'lim sifatini oshirish va o'qituvchi pedagoglar mavqeini ko'tarish borasida qilinayotgan ishlar xususida havas bilan so'z yuritishdi uchrashuv davomida tajriba almashdik bilmaganlarimizni o'rgandik va bu keyingi faoliyatimiz uchun muhim bir amaliyot vazifasini o'tay deb barallal ayta olaman ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak birgina o'qituvchi va pedagoglarni sog'lomlashtirish yo'nalishida 161 nafar pedagoglar joriy yilda bepul yo'llanmalar bilan kasb uyushmalari federatsiyasi mablag'lari hisobidan salomatliklarini tiklashgan ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi respublika kengashi tomonidan buxoro viloyatida yangi o'zbekiston yangi kasaba uyushmalari shiori ostida uch avlod uchrashuvi tadbirini o'tkazib kelyapmiz bugungi kunda ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmalari buxoro viloyat tashkilotlarida 1110 ta boshlang'ich tashkilotda 1100 ming yuz nafardan ortiq kasaba ayushma a'zolari bor ta'lim tashkilotlarini xodimlarini har tomonlama qo'llab quvvatlash borasida kasaba uyushmalari faol ishtirok etib xodimlarimizni huquqiy ijtimoiy iqtisodiy huquqlarini himoya qilishda ishtirok etyapti uchrashuv yakunida sohada fidokorona mehnat qilayotgan bir guruh ustozlarga kasaba uyushmalari tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi